Assalomu alaykum barcha yurtdoshlar, tomoshabinlari, Jizzax Begoms kanalining qadrli obunachilari. Xudo xolasa mana bugun yanvar oyining 21-sanasida Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi olgan zakazlarimizni xudo xolasa joylashtirdik banankarovkalarga. Xudo xolasa yetkazib beramiz hozir. Aytib o'tganimdek mana shu joyda cho'lchanglarni ishligi yaxshi bo'lgan, sotuvga tayyor bo'lgan. Xuddi mana shu joyda cho'lchanglarni olib yetkazib beryapmiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqamiz. Hozir bitta cho'lchanglarni ko'rsatib o'tamiz. Yurtdoshlar, mana ko'rishingiz mumkin. Banankarovkalarda. Xudo xolasa mana bu joyda bu joylarimizdan oldik. Mana. Va bonuslari ham bor. Shunda banankarovkada 1,5 kvadrat o'zimizni Jizzaxga xudo xolasa olib borib beryapmiz. Bu narigi tomondan bitta video qilamiz. Bu yerdan Begoms qoplash jarayonini ishlab ketyapti. Begomslar xudo xolasa sotuvlarni boshlab oldik. 4 tonna Begomsga zakasimiz bor edi. Xudo xolasa hammasini qoplab chiroyli qilib beryapmiz. Bu joylarda ham xudo xolasa kunlar sigandan keyin elaymiz. Ular elanmagan hali. Bu yerda ikkita joyimiz bor. Mana bu tomonda hech qaysi elanmagan. Faqat davofga berilgan. Cho'lchanglar o'sha davofga chiqyapti xudo xolasa. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir eqa borib yoyilish jarayonini bitta ko'rsatib o'tamiz cho'lchanglar qandayligini. Xo'p yurtdoshlar, mana aytib o'tganimizdek akamizga olib kelib berdik. Cho'lchanglarni xudo xolasa yoyib bo'ldik. Yoyilish jarayonini ko'rsatib o'tolmak. Hozir ko'rsatamiz. Endi bor joylarni. Cho'lchanglar xudo xolasa aktiv. Kun sovuq bo'lishiga, qish bo'lishiga qaramasdan mana hammasi yangi oziqaga kiryapti. Ko'rishingiz mumkin. Joylarni ham akkuratni qilib, xudo xolasa zo'r qilib tayyorlab qo'yibdi. O'zlarimcha xohlamadi videoga chiqishdi. Mana ko'rishingiz mumkin. Kimga shunaqa Kaliforniya qizil yomg'ir cho'lchangi yoki Begomslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.